Zo'r mesej deganda sanoat sohasida ham bor xushxabarlar. O'zbekiston dunyoda yashil vodorod ishlab chiqaradigan 6-davlatga aylandi. Shu tariqa dunyo darajasida yangi sanoat mahsuloti hisoblangan yashil vodorod va yashil mineral o'g'itlar ishlab chiqarish loyihasi ishga tushirildi yurtimizda. Bu kabi yashil loyihaning o'ziga xosligi shundaki, ular suvdan qayta tiklanuvchi energiya olish imkonini beradi. Bu esa global miqyosda juda katta ahamiyatga ega. Loyiha Saudiyaning Aqua Power kompaniyasi tomonidan amalga oshirildi. Kompaniya shu kungacha, e'tibor bering, O'zbekistonga 15 milliard dollar investitsiya kiritishga ulgurgan. Xo'sh, kompaniyada tanlov uchun yuzlab lokatsiyalar, yuzlab davlatlar bo'la turib, nima uchun O'zbekiston tanladi? Ular davlat rahbarining ochiqlik siyosatiga ishonmoqda. O'zbekiston yetakchisi o'zining kreativ yondashuvlari bilan butun dunyoning ishonchini qozonyapti. Prezident janobi oliylari juda noyob yetakchi dedi biz bilan suhbatda Aqua Power kompaniyasi raisi Muhammad Abunayyan. 100 marta eshitgandan bir marta ko'rgani yaxshi deganlaridek, eksklyuziv loyihadan eksklyuziv reportajni tomosha qilsak. Производство зеленого водорода в Ташкентской области на 110 миллионов долларов. Dunyo miqyosida unikal loyiha yashil vodorod ishlab chiqarishga aynan Toshkent viloyati Chirchiq shahrida start berildi. Shu tariqa O'zbekiston ekologik toza yoqilg'i turlaridan birini o'zlashtirgan dunyodagi 6-davlatga aylandi. Keling loyiha haqida batafsil to'xtalishdan oldin yashil vodorod nima ekanligini tushunib olsak. Yashil vodorod bu suvdan olinadigan ekologik toza yoqilg'i. Xo'sh, u nega kerak? Birinchidan, yashil energiya. U avtomobillar, zavodlar va elektrostansiyalarda yoqilg'i sifatida ishlatilishi mumkin. Keyingi navbatda iqlim o'zgarishiga qarshi vosita. U yoqilganda suv bug'ga aylanadi, karbonat angidrid chiqarmaydi. Atrof muhitga mutlaqo bezarar. Dunyoda hozir O'zbekiston 6-navbatda yashil energiya ishlab chiqaruvchi davlatlar qatoriga qo'shadi. Bu biz uchun juda ham faxrlanarli. O'rta Osiyo va MDH davlatlarida o'rtasida ham bu loyiha birinchi navbatda ishga tushirilayotgan loyiha hisoblanadi. Hozirgi kunda loyihamizni 52 megavat shamol qismi 100% tugatilgan. Loyihamiz asosan xizmat qiladi dekarbonizatsiya deymiz, ya'ni emishonni kamaytirish, ekologiyani qo'llab-quvvatlash va karbamid, ya'ni o'g'itlarni ishlab chiqarishda yashil tamoyillardan foydalanish. Bu yangi soha. Dunyoda yashil energiyadan keyingi o'rinda turayotgan, hozir kuchayib kelayotgan yashil vodorod loyihalarini tarkibiga kiradi. Randomly we need to monitor. Aqua Power kompaniyasining 88 million dollarlik investitsiyasi bilan barpo etilgan mazkur zavod birinchi bosqichda, ya'ni 2025-yilda 3000 tonna yashil vodorod ishlab chiqarish quvvatiga ega. This project is an outcome of the vision of His Excellency the President, who is the transforming leader. Bu loyiha islohotchi rahbar, yangi O'zbekiston asoschisi, prezident janob oliylarning yashil energetika bo'yicha qarashlari, strategiyasi natijasidir. Mintaqadagi va hattoki dunyodagi ko'plab davlatlar hali anglab ulgurmagan vaqtda janob Mirziyoyev mana shunday noyob loyihani amalga oshirdi. O'zbekiston bu bilan ulkan qaror qabul qildi. Bu mintaqada va ishlab chiqarish hajmi bo'yicha hattoki dunyoda ham yagona bo'lgan zavod. Unda yashil mineral o'g'itlar ishlab chiqariladi. Bu umuman yangi sanoat va yangi xaridorlarni shakllantiradi. Bularning bari juda qisqa muddatda amalga oshirildi. Loyiha O'zbekistonga yangi noyob pozitsiya beradi. Yashil vodorod zavodi bilan yangi sanoat davriga start beriladi. Agar u qishloq xo'jaligi sohasida qo'llanilsa, mahsulot premium narxlarda sotiladi. Nega?
chunki u yashil. Shunday ekan, iqtisodiyotga katta foyda keltiradi. O'zbekiston prezidenti doimo mahalliy sharoitda qo'shimcha qiymat yaratishni o'ylaydi, mulohaza qiladi, strategiya yuritadi. Yashil energetika bo'ladimi yoki kimyoviy mahsulotlar ishlab chiqarish, sifatli mahsulot yaratish va insonlarni bandligini ta'minlash bu bosh maqsad. Oldin bo'lmagan mahsulot turi taklif qilinadi xaridorlarga, iqtisod ham yaxshilanadi. Butun dunyo turli inqirozlarga duch kelayotgan paytda bunday natijaga erishish juda noyob. O'zbekiston mintaqa bo'yicha juda ilgarilab ketdi. Mamlakat nafaqat Markaziy Osiyo, balki butun dunyoga namuna bo'la oladi. Buning barchasi janob Shavkat Mirziyoyevning sa'y-harakatlari bilan amalga oshyapti. Qurilish ishlari Xitoyning Power China kompaniyasi bilan birgalikda amalga oshirildi. This project is definitely a milestone in Uzbekistan and also in Central Asia. Bu loyiha shubhasiz nafaqat O'zbekiston, balki butun Markaziy Osiyo uchun ham muhim bir tarixiy bosqichdir. Chunki bu loyiha ilg'or texnologiyalar asosida amalga oshirilmoqda va dunyo bo'yicha, ayniqsa Xitoydan tashqarida bunday turdagi loyihalar ko'p emas. Shuning uchun biz resurslarni to'g'ri taqsimlash, tajribali jamoalarni safarbar qilish va ularni qurilish hamda ishga tushirish bosqichiga jalb etish borasida ayrim qiyinchiliklarga duch keldik. Biroq davlat tomonidan ko'rsatilgan katta yordam tufayli biz qurilish jarayonidagi barcha muammolarni muvaffaqiyatli hal qildik va loyihani ishga tushirish bosqichiga yetib keldik va vodorod ishlab chiqarishni boshladik. Bu vodorod esa butun iqtisodiyotning keyingi bosqichga, qayta tiklanuvchi energiyaga asoslangan sanoatga o'tishda muhim rol o'ynaydi. Shu bois bu loyiha nafaqat sanoat tarmog'i, balki mamlakat va butun mintaqaning iqtisodiy rivojlanish uchun ham katta tarixiy bosqich, burilish nuqtasi deyish mumkin. Yashil vodorod ishlab chiqarish bo'yicha dunyoda bir qancha konsepsiyalar mavjud, ammo Markaziy Osiyoda bu yo'nalishda birinchi real loyiha aynan O'zbekistonda amalga oshirildi. Buning eng muhim sababi janob prezidentning uzoqni ko'zlagan strategik qarashlaridir. Davlat rahbari mamlakatni qayta tiklanuvchi energiyaga asoslangan yangi iqtisodiy rivojlanish modeliga o'tkazish g'oyasini ilgari surdi. Bu qarash O'zbekistonning nafaqat ichki iqtisodiy modelini, balki uning geosiyosiy maydondagi o'rnini ham tubdan o'zgartirdi. Bu ishchilar hammasi malaka oshirishdan o'tkazildi, ishlab chiqaruvchilar tomonidan va quruvchilar tomonidan va o'ylaymanki, keyingi bosqichda bizni xalqaro hamkorlarimiz tomonidan ham qo'shimcha malaka oshirishlar davom etadi. Hozirgi kunda 95% malakali ishchilarimiz mahalliy ishchilar hisoblanadi. Yana bir narsani aytib o'tish kerak. Bu loyihani kadrlarni tayyorlashda o'zimizni mahalliy universitetlar va kollejlar bilan hamkorlikda ishladik. Aqua Power kompaniyasi Shirin energetika kollejini bitiruvchilarini qayta tayyorlab, malakasini Dubayda oshirib, mana shu yerga 3 ta Shirin energetika kollejini operatorlarini qabul qilganmiz. Bu ham juda katta yutuqimiz deb o'ylayman. Men ham malakamni oshirib keldim. Yashil vodorod bo'yicha shu paytgacha neft-gaz sohasida ishlab kelaman. Bu gaz sohasi bo'lgani uchun, kelajak texnologiyasi bo'lgani uchun, endi rivojlanayotgan texnologiya bo'lganligi uchun, ertaga mana shu texnologiya rivojlanishini bilganim uchun shu sohaga qiziqdim. Kelajakdagi rejalar qanday? Hurmatli yurtboshimiz albatta alohida vazifalarni aniq qilib belgilab berganlar. Vodorod yoqilg'isi sifatida transport vositalarini ishga tushirish, shu bilan birgalikda yashil ammiak va yashil mineral o'g'itlarni olib, buni jahon bozoriga, Yevropa davlatlariga olib chiqishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Demak, bizda hozir eksport salohiyati ham mavjud bo'ladi. Albatta, yashil vodorod ishlab chiqarish quvvatimiz yiliga 3000 tonna hisoblanadi va bundan 16000 tonna ammiak va 30000 tonna mineral o'g'itlar ishlab chiqarish imkoniyatini yaratib beradi. Bu ishlab chiqaradigan yashil ammiak va yashil mineral o'g'itlarni ham hozirgi kunda sertifikatlash jarayonini olib bormoqdamiz. Hozir jahon bozorida ham talab oshib bormoqda. 26-yil 1-yanvardan boshlab CBAM deydi, buni o'sha davlatlar chegarasida eksport qilganimizda o'sha soliqlardan ozod bo'ladi. Ya'ni 1 tonnasigacha 50-60 dollar atrofida uglerod bo'lsa, unga qo'shimcha soliq solinishi oldi olinadi.
transport vositalari bilan qachon integratsiya qilinadi? Vodorodda yuradigan transportlarni olib kelib, buni ham yo'lga qo'yish reja qilingan yil oxirigacha. Uning yoqilg'i tizimi ham vodorodga moslashgan bo'ladi. Bunaqa transportlar hozir boshqa davlatlarda ham foydalanib kelinmoqda. Xitoyda, Yevropa davlatlarida bor. Bunaqangi yashil vodorod yuradigan transport, xuddi shunaqangi transportlarni olib kelib, o'sha yo'nalishlarga qo'yish rejalari mavjud. Demak, keyingi yildan avtomobillarimiz suvda yuradi desak bo'ladimi? Bo'ladi. davlatimiz rahbarini oldinni ko'ra bilish siyosati natijasi desak bo'ladi. Aytganingizdek, hali yashil vodorodga ko'pchilik dunyo davlatlar o'tmagan hali. Albatta, 100% qo'shilaman. Sababini aytaman. Mana ko'rib turganimizdek, O'zbekiston jadal qadamlar bilan jahon iqtisodiyotida o'zini ko'rsata oladigan loyihalarni bajarib kelyapti. Mana bundan oldingi loyihalarimiz shamol, juda katta quvvatli shamol loyihalari va bu yashil energiya, yashil vodorod loyihasi bir o'zgacha nima xabar beradi dunyoga. O'zimizni, davlatimizni, salohiyatimizni va kadrlarimiz haqida. Maqsadimiz nima? Birinchi navbatda prezidentimizni olib borayotgan tashabbuslar orqali nafaqat yashil energiya, balki yashil iqtisodni oldiga surish. Bu siyosat orqali O'zbekistonning iqtisodiy salohiyatlarini dunyoga yashil vodorod loyihasi orqali ko'rsatib berish. He really bring technology, he adapt technology, he support. Janob prezident bizlarni, ya'ni investorlarni qo'llab-quvvatladi. Texnologiyalarni olib kelishimiz uchun sharoit yaratdi. To'g'ridan-to'g'ri xorijiy sarmoyalar kiritilishi uchun yaxshi muhit shakllantirildi. Men ayta olaman, ko'plab mamlakatlarda imkonsiz bo'lgan ishlar bu yerda imkonli. Xalqni porloq kelajak kutyapti. O'z xalqini sevuvchi, aholisi haqida qayg'uradigan yetakchini ko'rish xorijiy investorlarga ishonch beradi. Biz ham janob prezident boshchiligidagi jamoaning bir qismi ekanimizdan nihoyatda xursandmiz. Oxirgi 8 yilda amalga oshirilgan ishlar aql bovar qilmas darajada. Prezident bizning ishonchimizni qozondi. Endi butun dunyoning ishonchini qozonyapti. Men 15 dan ortiq mamlakatlar bilan ishlayman. Lekin ularning hech birida sizning prezidentingizdagi kabi yetakchilikni ko'rmadim. Biz u bilan istalgan narsani muhokama qila olamiz. Istalgan muammo, istalgan yangi loyiha yoki g'oya, aholi uchun manfaatli bo'lgan barcha narsalar haqida gaplashamiz. U bizni eshitadi, tashabbuslarimizni qo'llab-quvvatlaydi. Kelgusida yashil vodorod texnologiyasi mamlakatimizni nafaqat ekologik toza energiya manbasi bilan ta'minlashda, balki sanoat, transport va qishloq xo'jaligi kabi sohalarda ham innovatsion o'zgarishlarga olib keladigan asosiy drayverga aylanishi kutilmoqda. Shunday ekan, yashil vodorod loyihasi O'zbekistonni dunyo xaritasida eng ilg'or mamlakatlar qatoriga qo'shishi shubhasiz.